Viloyat soliq boshqarmasida tadbirkorlik subyektlari faoliyatini qo'llab-quvvatlash, biznes yuritish uchun yanada qulay shart-sharoit yaratish hamda soliq qonunchiligiga kiritilgan yangi o'zgarishlarning mazmun-mohiyatini targ'ib etishga bag'ishlangan seminar o'tkazildi. Seminarda soliq qo'mitasi mutasaddilari, tadbirkorlar hamda biznes vakillari ishtirok etib, mamlakatimizda kichik biznesni qo'llab-quvvatlash va uning barqaror rivojlanishini ta'minlashga qaratilgan yangi islohotlar yuzasidan atroflicha ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Tadbir davomida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2026-yil 26-maydagi kichik biznes subyektlarining o'sishi uchun yanada qulay iqtisodiy va ma'muriy shart-sharoitlar yaratish to'g'risidagi farmonida belgilangan yangi imkoniyatlar tushuntirildi. Ta'kidlanganidek, joriy yilning 1-iyunidan boshlab belgilangan soliqqa tortish tartibiga o'tish uchun belgilangan chegaraviy miqdorning 5 milliard so'mgacha oshirilgani tadbirkorlik subyektlariga o'z faoliyatini kengaytirish, ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish hajmini oshirish uchun qo'shimcha imkoniyat yaratadi. Mazkur o'zgarishlar biznesning barqaror o'sishini ta'minlash va iqtisodiy faollikni rag'batlantirishda muhim omil bo'lib xizmat qilishi qayd etildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining PF95, PF100 sonli farmonlarining mazmun-mohiyatini tadbirkorlik subyektlariga yetkazish maqsadida Samarqand viloyati soliq boshqarmasida seminar tashkil etildi. Ushbu farmonlarda ko'zlangan asosiy maqsad davlat fuqarolik xizmatini yangicha yondashuvlar asosida yanada takomillashtirish, soha samaradorligini oshirish hamda aholi va tadbirkorlik subyektlariga yaratilayotgan imkoniyatlarni yanada kengaytirishdan iborat bo'lib hisoblanadi. Shuningdek, umummilliy ovqatlanish, savdo va xizmat ko'rsatish sohalari uchun qo'shilgan qiymat solig'ining soddalashtirilgan tartibi joriy etilgani ushbu yo'nalishlarda faoliyat yuritayotgan tadbirkorlar uchun qo'shimcha qulayliklar yaratishi ta'kidlandi. Tadbirkorlik subyektlariga soliq imtiyozlarini qo'llash, yangi tartib joriy qilinganligi, qo'shilgan qiymat solig'ining chegarasi 5 milliardga yetganligi to'g'risida ma'lumotlarga ega bo'ldik. Tadbirkorlik subyektlariga bu juda katta yengilliklar beradi. O'zimizda amaliyotda ham ushbu imtiyozlar, ushbu preferensiyalarni qo'llab boramiz. Seminar davomida qo'shilgan qiymat solig'i ma'murchiligini takomillashtirish, soliq hisobotlarini yuritish jarayonlarini soddalashtirish hamda tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan boshqa yangiliklar yuzasidan ham tushuntirishlar berildi.